8. Navbahor jamoasining start tarkibi: O'tkirbek Yusupov darvozada, 4 nafar himoyachi: G'ofurov, Ahmedov, Golban, Avilov. Orqa chiziqda Putinjanin tayanch zonasida Salavyov, Roziyev, Abdulatin ikkita futbolchi: Musayev va Umirov. Muzaffarov hujum ortiga joylashgan, Abdulhaqov va Abdurashidov qanotlarda, Karikari markaziy hujumchi. Va yangi bir tarix boshlanyapti. Uchrashuvga start berildi, uni esa maydon egalari boshlab berishdi. Dastlabki hujum. To'p qaytarildi. Keskinroq harakat qilgan edi qanot himoyachisi. Bahrom Abdurahimov raqibdan to'pni olib qo'ydi, uzatma. Darvozaga zarba, qanday zarba! Hozir o'tib ketdi. Darvozabon ham kutmagan edi, Ivan Salavyov, ikkinchi urinish. Endi Bahrom Abdurahimov ikkinchi qavatda ustunlikni qo'lga kiritishi qiyin. Bu u qadar baland emas. Yuqoridagi holatni takroran ko'ramiz. Uzatma zarbaga aylanib ketdi. Maydon egalarining hujumi, yaxshi imkoniyat bor. Ivan Salavyov zarbaga chog'landi. Zarbani amalga oshirdi. To'p darvoza ustunlariga tegib maydonga qaytdi. Ivan Salavyov, Salavyov edi zarbani amalga oshirgan futbolchi. Mana shunday holat ham bo'lib. Bevosita darvozaga zarba. Yusupov. Stoyanovich esa har doim ham to'pni egallab ola bilmayapti. Turondan qarshi hujum ko'pchilik bo'lib oldinga o'tishdi. Muzaffarning zarbasi u qadar muvaffaqiyatli emas. Zarba! To'xtatmasdan yo'llangan zarba. Musayevdan raqib to'pni olib qo'ymoqda. Darhol xato. Abdulhaqov. Masofa bor. Abdurahmonda. Aldamish harakatlar, jarima maydoni ichi tomon uzatma zarba! Kwame Karikarining zarbasiga e'tibor qarating. 4 metrdan to'pni darvozaga aniq yo'llay olmagan mahoratli hujumchi mana shu bo'ladi. Takroran tomosha qilamiz qadrli do'stlar. Nima uchun mahoratli? Buncha yaqin masofadan aniq zarba yo'llay olmaslikning o'zi bir mahorat degan edi ustoz sharhlovchi. Turonda tezkor qarshi hujum. Karikari o'ng qanotga uzatma. Bu to'pga yetib borish juda ham qiyin. Va shu pallada uchrashuvni boshqarib borayotgan Abdurashid Xudoyberganov tomonlarni tanaffusga taklif etdi. Birinchi bo'lim o'z yakuniga yetmoqda. Har ikkala jamoa Pro Liga vakillariga qarshi to'p suradi. Muzaffarov hozir to'pni oldingi chizig'iga yetkazib bermoqda, imkoniyat bor. Himoyachilar so'nggi pallada xavfni bartaraf etishdi. Musayev raqib darvozasiga to'p kiritishi mumkin edi. Yuqoridagi holat Putinchanin agar hozir to'pni Ahmedovning urinishi darvozabonga ortiqcha muammo tug'dirmadi. Aynan to'p darvozabon turgan nuqtaga yo'llanyapti. Bahrom Abdurahimov Navbahorning hujumi. Yaxshi imkoniyat bor, zarba yo'llanishi mumkin edi. Darvozabon to'pni egallab oldi va xavfni bartaraf etdi. Yana quvonliqqa nisbatan qo'pollik. Darhol oldingi chiziqqa to'p yetkazib berilyapti. Yaxshi imkoniyat bor, darvozabon to'pga chiqib keldi va egallab oldi. Zabihullo O'rinboyev Ruzifning uzatmasidan so'ng to'pni oldinga tashlab berdi. Igor Golbun to'pga yetdi. 88 daqiqaga ham yetib keldik. 88 daqiqa. Mehmonlarning hujumi 3-4 kirib borilmoqda. Qanotga yaxshi imkoniyat bor, zarba kerak. Zarba! Darvozabondan ajoyib sev. Hozir
O'tkirbek Yusupov darvozabon jamoasini muqarrar goldan qutqarib qoldi. Bilolxon Toshmirzayevning zarbasiga e'tibor qarating. Chap oyoqqa to'g'riladi va zarbani amalga oshirdi. O'yin qanotga uzatma. Toshmirzayev to'pni o'tkazib yubordi. Yuqoridagi holatni takroran ko'ramiz. Toshmirzayev bu safar ancha yaqindan kelib zarbani amalga oshirdi. Kari 4 metrdan to'pni darvozaga yo'llay olmadi. Va hozir qo'pollik uchun Sarkarchiga Asilbek Qayumov aniqlik yetishmadi. Yuqoridagi holatni takroran tomosha qilamiz. Maslatib yo'llangan to'p barchadan o'tib ketdi. 1 daqiqa vaqt qoldi. Bitta yaxshi hujum uchun imkoniyat bor hozir. Kim mana shu hujumni tashkil etadi va yakunlaydi? Qaysi jamoa? Qayumov. Raqibdan o'tdi Qayumov. O'zi zarbani yo'lladi. Darvozabon O'tkirbek Yusupov jamoasini yana qutqarmoqda. Qayumov hozir sochlarini qanchalik tortmasin, to'p darvoza to'riga borib tushib qolmaydi. Lekin yaxshi harakat qildi Asilbek. Darvozabon yanada yaxshiroq o'ynadi. Vaziyat qahramoni Yusupov. Muzaffar Muzaffarov yuqoridan uzatma. Zarba! Yana Qayumov! Bu safar aniqlik yetishmadi uning zarbasiga. So'nggi 10 daqiqa Turon jamoasiniki. So'nggi 10 daqiqani Turon yuqori kayfiyatda o'tkazdi. Xo'sh, ko'ramiz. Jarima zarbasi, so'nggi imkoniyat. Hozir barcha oldinga o'tadi Navbahor jamoasida. Aksincha Turon vakillari to'liq himoyada. O'tkirbek Yusupovning uzatmasi. Himoyachilar qaytarishdi va bo'ldi. Qadrli do'stlar, yuqori notada o'tgan ikkinchi taym bizga futbolchilarni bor mahoratini namoyish etishga yordam berdi. Lekin darvozabonlar asosiy qahramon bugun. Aynan darvozabonlar o'z postidan gol o'tkazib yubormadi. Mazkur uchrashuvni siz bilan birgalikda Kamina Zuhriddin Qilichev kuzatib bordim. E'tiboringiz uchun rahmat. Hozircha xayr, salomat bo'ling.